Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Hayotullo Sobirov. Demak, sizlar vlog kanalini tomosha qilyapsiz. Mana hozir uyimga ketyapman. Hozir ishim tugadi. Endi demak, uyga borishdan oldin tik qiladigan ishlarim bor. Uni sizlarga hozir boshdan tushuntirib beraman. Keyin o'zi aslida bu vlogni olishimdan maqsadim demak, men sizlarga hozir demak Koreyada demak bir nechta qoidalarni sizlarga yetkazib bermoqchiman, aytib o'taman. Qani bo'lmasam ketdik, uyda ko'rishamiz. Hozir demak, mana shu birga ishlaydigan bitta akam bor. Mana shu tashab qo'ydi hozir men yo'lgacha. Endi menga boshlig'im mana bunday varoqni berdi. Ya'ni bu nima? Ishlaydigan joyimizda demak oshxonamizda hozir ishchi yetishmayotganligi uchun shuni demak o'quvchilarni, ya'ni universitetda e'lonlar doskasiga buni hozir yopishtirishim kerak. Endi shuni hozir yopishtirib qo'yib turib, keyin uyga kirib ketaman. Hozir soat minlarimiz soat 9 oldi. Xudo xolasa shuni qilib qo'ysam, keyin sizlar bilan baxtga gaplashamiz. Demak, mana bu e'lonlar doskasiga demak ilib chiqdim hozir ham betga. Mana bunday qilib to'g'risini aytganda, hozir uje hamma o'qishtalik uchun koreyslar ko'pchilik yo'q edi, faqatgina demak biz ishlaymiz. Endi ishlaydigan koreyslar ham bor, lekin oz to'g'risini aytganda. Shuning uchun qiynalib ketdim to'g'risi. Bitta o'zim ishlayapman hozir boshlig'im bilan. Bitta shu boshlig'im bilan men ishlayapman. Shuning uchun shuni e'lonlar doskasiga yopishtirib qo'ydim. Shunga yopishtirdim. Ishlagingiz kelganlar kelib ishlanglar, bir telefon qilib ko'ring. Hozir ham kelib oldim. Endi sizlarni mana shu Koreyani etiketi bilan, ya'ni Koreyadagi ozgina shu qonun qoidalari bilan sizlarni ozgina tanishtirib o'tmoqchiman. Bular nimadan iborat? Birinchisi, siz qachonki odamlar bilan ko'rishayotganingizda hamma o'ylashi mumkin bu Koreyada hamma 90 gradusga egilib salom beradi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin siz har doim shu gaplashadigan, har doim ko'rishib turadigan insonlar bilan oddiy salom berib qo'ysanglar bo'ldi. Atak bunaqa qilib 90 gradusga egilib salom berish shart emas. Prosta ko'rishganda "Annyeonghaseyo" shu. Lekin boshqa o'zidan martabasi demak kattaroq insonlar bilan yoki sizni boshliqlaringiz bilan ko'rishayotganda menimcha shu salomlashishni yuqori darajada qilish kerak deb o'ylayman. Boshqalar ham shuna qiladi, lekin chunki bu u insonga sizni qanchalik hurmatli ekanligingizni ko'rsatib beradi. Xo'p, endi ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchisi bu nima? Siz qachonki bironta inson bilan ovqatlayotganingizda yoki bitta kollektiv bilan ovqatlayotgan paytingizda sizdan o'sha insonlar biron nima so'raganda siz ham yeb ularga javob berishingiz mumkin. Shunaqa holatda обязательно siz qo'lingizni mana shunday qilib turib javob berishingiz kerak. Nima deysiz? Siz u insonga javob berayotganingizda u inson yoki u insonlar sizni og'zingizdagi ovqatni ko'rmash kerak. Tish tozalayotgan paytda ham shunaqa. Tish tozalayotgan paytda ham qo'lingizni mana shunday yopib olasiz, keyin tishingizni tozalaysiz. Shunaqa holatda bo'ladi. Endi yana bitta qoida bor. U o'sha insonlar bilan o'tirganingizda yoki demak kulayotgan paytingizda, xullas, kulayotgan paytingizda ham обязательно shu qo'lingizni yopib turib keyin kulishingiz kerak. Lekin buni odatda qizlar ko'p qiladi, lekin o'g'il bolalar ham shunaqa katta insonlar bilan, o'zidan katta insonlar bilan o'tirganda albatta kulayotib, shunaqa qilib og'zini yopib turib ha qilib kuladi. Endi uchinchisi bu siz insonlar bilan demak yana ovqatlayotgan paytingizda sizlar bular bizni non yeydigan bo'lsak, bular demak guruch ko'p yeyishadi. Mana shunday kichkinagina qozonchada guruch olib keladi. Xuddi o'sha guruchdan demak siz ham hamma o'zini likopiga solib olib ketadi. Lekin siz solib bo'lganingizdan keyin demak o'sha nima deydi?
qozoncha idishchasiga demak o'sha kapkurchani to'g'ri bilan solib bo'lmaydi. Nima desanglar, bu qanaqadir bir qabrdan anglatar ekan. Menga shunaqa deyishgan. Men birinchi kelganimda shunaqa xato qilganman, shu ish joyimda. Lekin sen buni qilib qo'ymagin. Bu mumkin emas, shunaqa deyilgan xullas. To'rtinchisi bu siz qachonki o'z ismingizni yoki birontasini ismini yozayotganingizda, siz hech qachon qizil ruchkada yozmang. Nima desanglar, bu qizil ruchkada yozish bu o'lgan insonni eslatar ekanmiz. Shunaqa o'lganlarni shunaqa qilib yozar ekanmi? Xullas shunaqa deb eshitganman. O'zlari ham yozmaydi bunaqa qilib. Endi 5-qoida. O'zbekistondan kelgandan keyin demak bu yerda misol uchun hammada har xil holat bo'lishi mumkin. Siz o'qishdan yoki ishdan kech qaytishingiz mumkin. Shunaqa holatda demak Koreyada demak aroq, ya'ni spirtli ichimlik ichish bo'yicha demak Koreya hozir dunyoda birinchi o'rinda turar ekan. Shunaqa paytda agar sizni mos inson yoki shunaqa ichib olgan inson xullas siz yo'lingizni to'sib turib, sizdan biror narsani so'roq savol qilib, siz yoki bir oskarblyat qiladigan bo'lsa, siz albatta urishingiz shart emas. Chunki bu yerda hamma yerda CCTV degan narsa bor. Demak, o'zlarini demak hamma yerda kamerasi bor, har bitta ko'chada bor, har bitta demak bu ko'chalar teshigida bor xullas. Xuddi agar siz birinchi bo'lib u inson sizga haqorat qilganda ham siz birinchi bo'lib mushti yo'taladigan bo'lsangiz, u inson demak militsiyani chaqirib turib siz ustingizdan arz qilishi mumkin. Siz bu paytda 100% haq bo'ladigan bo'lsangiz ham albatta u demak sizga qo'yiladi. Siz bir marta, 2 marta qilishingiz mumkin, lekin 3-4-sida sizni deportirovать qilishi ham mumkin. Shunisiga alohida ahamiyat bering. Shuning uchun shunaqa insonni ko'rganingizda sekindan derovdan o'tib keting, yo bo'lmasam umuman siz shunaqa qilib, shunaqa holatga tushganingizda prosta ketib oling. Xo'p, endi 6-si nimadan iborat? Misol uchun siz metroda, avtobusda ketishingiz mumkin. Demak, uyga ketayotgan paytda u yerda qariyalar uchun, bolaliklar uchun va shunaqa insonlar uchun xullas alohida joy ajratilgan bo'ladi. Lekin shunaqa odam juda ham ko'p paytda ham u joylar doim bo'sh turadi. U yerga hech kim o'tira olmaydi. Ulardan qariyalar bilan o'sha bolaliklardan, nogironlardan boshqa agar siz ham demak bilmasdan o'tirib olmang. Odatda vegoginlarga, ya'ni xorijliklarga ozgina bu narsaga yo'l qo'yib bergani bilan vaqtlar o'tib turib, bu narsani siz bilishingiz kerak. Shuning uchun bu narsani aytib o'tib ketaman. Обязательно o'tirmaslikka harakat qiling, chunki u yerda hech kim o'tirmaydi ulardan boshqa. Xo'p, endi 7-si. Odam chaqirayotganda, misol uchun birontasini yo'lda ko'rib qoldingiz yoki bironta qizni bir narsa tushib qoldi yoki bitta odamni pul tushib qolgan paytda siz "Ho'y qiz" yoki "Ho'y bola, falonchi" deb turib chaqira olmaysiz. Nima desanglar, bu yerda umuman hamma ozgina boshqacharoq. Bu yerda "Chogiyo" deb chaqiriladi yoki "Yogiyo" deyiladi. Hozir yana bitta narsa, misol uchun siz boshlig'ingizni anaqa demak chaqirayotganda ham "Sajangnim" deb shu o'zbekchasiga boshliq deb chaqirishingiz kerak. Uni hech qachon demak ismi bilan chaqira olmaysiz. Chunki bu yerda siz hurmatsizlik qilayotgan bo'lasiz u insonga. Misol uchun bizda bor mana Fayzullo Ahmedovich sizni falonchi so'rayapti deyishda demak bizda bo'laveradi. Lekin bularda обязательно siz "Sajangnim" shuna qilib chaqirish kerak. Demak, sizlarga yetkazib beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Aytgancha asosiy qoida qolib yetibdi-ku. Yer sharining qaysi nuqtasida bo'ladigan bo'lsangiz, siz doim o'zingizni ehtiyot qiling. Chunki siz oilangizga, ota-onangizga va albatta vatanimizga juda ham keraksiz musofirim. Va O'zbekistonda meni ko'rib turgan barcha aziz insonlar, sizlar bilan Hayotullo Sobirov bo'ldi. Keyingi vloglarda ko'rishib qo'yguncha xayr, salomat bo'ling.